demak e, bu shaklda xitoy e, albatta xitoyniki e, nurg'un e, davlatlarda bununga o'xshash itlarni e, paylaqchilarni jasuslarni faol e, holatda harakatlantirib e, bu turdagi harakatlarni faoliyatlarimizni tashkilotlarni bo'lsin mayli shaxslarni bo'lsin qilayotgan o'sha harakatlarni faolaj qilish vahimaga silish uchun butun amallar bilan ishni qilayotganligini albatta bilamiz bu balkim dengizdan bir tomchi bo'lishi mumkin turkiyada yoki boshqa davlatlarda oshkorlanib tutilgan jazo berilgan har qandaq bir jasus lekin bu bizning davomli holat shuni bilishimiz kerakki bu bizning albatta shu davlatlarninki bundaq faoliyatlarni butun sharq turkistonliklar qo'llaydi turkiyadagi tashkilotlar birlikin bayonot e'lon qildiku tutilgan ekin buni chuqurbir yaxshi bir qadam buni biz butun tashkilotlar bo'lish utimizdan qo'llaymiz xitoyniki har xilbu turdagi faoliyatlardi chuqur jazo berilishi nuqtasidan deb bayon e'lon qildi lekin biz xalq bo'listimiz bilan tashkilotlar bo'lsin bu turdagi xitoylarni a shundaqbaiai o'zini öz, o'zi ansirab mu xitoylar xitoylarbundo ichimizga kirib kelibdi degandek bu shaklda qilmasligimiz ansirmasligimiz qilayotgan faoliyatimizni bo'shashtirib qo'yishga sabab bo'lmasligi yani. kerakai bu bizni texinbek hushyor qilishi kerak bu nejisloniki har qandaq harakat qo'llansa qo'llansin bizninki yani tarixdana har qandaq millatnin ichida albatta chiqidu qiyni buziqlari e, ularning chiqib kelishi oramizda tashkilotlarning orsig'i qadar yiqinimiz qadar kirib ketishi voy bu diqqat qilsam a singan nonni yapbkan degizib qo'ygan amon xitoy futqan bo'ldi xitoy yangan bo'ldi bu dunyoga bir qatim kelamiz bir qatim o'lamiz mayli nadi yashayli ajal kelgan vaqtida o'lamiz bu nejislarni mshundoq butun kuch bilan har qandaq nejisliqni qildialni bilib turib o'zimizni tegishli tadbirini ilib turib bir minut to'xtatmasdan bundan burun agarda mandag'aroq harakat qilgan bo'lsak bunda njisila otir'i chiqqanda keyin yanam teimbak ruhlangan holatda tehimibak bu tajovuzchilarga qarshi harakat qilish nuqtasidan burunqidan tehimi ko'p xizmat qilishga faoliyat qilishga harakatlanishimiz kerak chunki dushmanimiz shunday isloslarni butun kuchi bilan qanchalik pulga sikassun qiladi bu millatni bostirish uchun shu bu, bu erkin dunyoda yashaoni vazifasi mayli shaxs puli bülü sutimiz bilan mayli tashkilot pul bülü sutimiz bilan nechi yuz hassi iyg'ir ekanligini bilishimiz kerak Bu haille, bu numussuzluğa, bu tecavüzcülüğe, bu işgalcılığa her kandak şekilde bost boşu bostun ahirde neticeye erişemeydi. Bula meğlup buldu. Biz bu yolda kaç yıllık kurbanlıklarını belirleyip, belsek belirleyip ki hak ilgileri çukum meyli baldır, meyli ki çukum neticini biz alırız. Biz erişiriz. Ve onu dünyada mı görürüz, ahirette mi görürüz. Lakin asla boş yok. Bu bizi boşalttırıp koysa... tashkilotlarimizga ishonmas qilib qo'ysa voy bormaydi jimo yig'im qolmasanga chayqolgan yoga hoyillah hammayo kirib ketibdi deb biz shu fikrga kelib qolgan vaqtimizda xitoy maqsadimga yetdim dedi xitaynin maqsadi bu ishonchsiz qilib etish har qanday faoliyatini qoan qilib etish xuddi icki odamnan birsi xitаa anda bizga ko'zimizga bo'sa shunda ko'rinib ketsa an xitoy tan bo'ldi maqsi bu yan xitoyni lekin asla va asla əsləv, bu ahvolga hech birimiz tushmasligimiz kerak qadrli ko'rirmanlarimiz buni aslo unutmaslik kerak